Men dartajon. Tezroq ot. O'zi ushlab oladi. Shahboz buni yaxshi ko'radi, shuning uchun jon berdi. Laylak. Keldi. Tuxum. Qo'ydi. Soni nechta? Bitta. Ya qo'y urmayman. Ya qo'yga qo'y urmayman. Bitta. Dilnoz, senga мороженое olib keldim. Voy, rahmat. Menga ham ber. Ma, Yo'q-ku. Sotib oldi. Hozir shunday uchiraman, yomon ketadi. To'nga qo'lla. 18, 19, 20. Man ketdim, topaman, birinchi chiqqan ko'zini yumadi. Ketolman, ovoz topaman lek. Bolalar tarafda. Ha, bo'ldi, o'tib ketaman. Ha? Azzal u yoqda. Nima, aza sana topasan, erkin topdim. Qizga indamading-ku. Mana. Qanaqa o'yin bu? Bor yo'qol. Ponchik. O'rtasiga qo'ying, o'rtada ana shu. Qanday qildi buni? Don, don, ziki. U nima u? Quyoshku, hammasi eritib tashlaydi. Ketdik, boshqa joyda o'ynaymiz. Quyoshku, ha, mana. Bor yo'qol. Zo'r-ku, ey. Hozir zamonok bosaman, keyin qochamiz, hay. Давай. Bu bizani uyimiz-ku, nimaga bosasan? Ey, shahardan xolamning o'g'li keldi, birga o'ynaylik. Nima, mani ham qo'shinglar. Qo'lidagi nima u? Uyda yolg'iz kinosta bo'ladi-ku, Kevinda shunday. Qani? Uni unday uchmaydi, to'xta. Ana unday uchadi, ana. Uni unaqa uchmaydi. Qarab, bitta zo'r narsa qilaman hozir. To'xta, tog'amga aytaman, потолок qoqalar, taxlab beralar. Qog'ozdan yaxshi chiqmaydi, баклажка ng bormi? Zo'r farrak qilish bilaman. Erkin qani? Ana daraxtda edi. Bu yoqqa kel. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Onam мороженое olib keldilar. Yes! Mana bu senga. Rahmat. Bunisi senga. Polvonim. Mana bu oshxonaga olib kirib qo'y, ishlatamiz, kerak bo'ladi. Menga мороженое yo'qmi? Tomog'i og'riydi sani, ko'p gapirma, olib kirib qo'y. Menga ham ber. Ma, qog'ozchasini yala. Ha, jiyanlaringni bugun bir kunga yuboraman, mazza qilib o'ynab keladi, kutib olgin. Xolangni uyiga bir kunga mehmonga borib kelinglar. Ana karavotlarga sakraymiz, ketdik. Ey, to'xta, mollarga kim qaraydi? Mollarga qarab keyin borsam bo'ladimi? Men mollaga qarab bo'lganman-ku. Rahmat dada. Chopsan yerlar o'g'dar. Tezlash! Aziza, bitta bolangni berib tur. Uyga somon keluvdi, tashib yuborsin. Ha, bo'ldi hozir. Meni darsim bor aya. Men karatega borishim kerak. Mani ham darsim bor. Darsingni keyin qilasan, bor somonni tashi. Karatega borishim kerak. Somonni tashib keyin borasan karatega, bo'l. Mana boryapti, bor, bor bolam. Ona, Ha, bitta narsa aytaman, faqat yo'q demang, iltimos. Gapir. Mana bir marta shu ariqqa cho'milishga boray. Ha, bor, tez cho'milib kel. Rahmat, onajon. Men ariqqa cho'milishga ketyapman. Ariqqa suv yo'q, baribir borsang boraver. Nimaga yo'q? Ha, keldingmi? Bor endi mollarga ovqatini ber, tagini tozala. Yo'q, ona, cho'milganim yo'q. Aytganingni qildimi, so'raganingda ruxsat berdimi? Bor, ko'p gapirmay ishlarni qil endi. Sanga hayiblarga bor, qo'ylar, qarang, chop. Dada, ona, biza Native Schoolga o'qishga topshiraylik. 2026-yilga juda ham ko'p abituriyentlar 189 ball olgan, 5 ta sertifikat olgan. 5 ta sertifikat degani tibbiyot oliygohlariga imtihonsiz talaba bo'ladi degani. Bo'ldi, topshiramiz. Hozir kir, issiq bo'ldi. 2 soat, 2 soat uxlanglar. Hozir to'xta deylar, ish bor deylar. Ana hozir aytadilar, to'xta, ish bor deylar. Ana. Ish bor demadingizlar? Aytdim-ku, buningiz uxlamaydi deb. Как раз bor, bedalarni o'r. Men ishlayman demadim, uxlay. Tez bo'l. Aybim o'rtanchi farzand bo'lganimmi?